Assalomu alaykum, hurmatli ishtirokchilar, qadrli mehmonlar, ustozlar, xonimlar, janoblar, xush kelibsizlar. O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasining munozara maydoniga. Biz bu maydonga juda ko'plab xalqimiz uchun, keksalarimiz uchun, insonlar uchun, odamlar uchun, umuman jamiyat uchun juda ham muhim bo'lgan dolzarb masalalarni o'rtaga tashlash, ularga yechim izlash, muammoli holatlarda yechimlar eshitish, takliflar eshitish maqsadidamiz. Bugungi tanlangan mavzu ham juda ham dolzarb, juda ham muhim. Bugun to'g'ri ko'plab hududlarda keksalar uchun nuroniylar markazlari, dam olish maskanlari, xizmat ko'rsatuvchi obyektlar bor. Lekin masala borligida emas, ular keksalar hayotiga qanchalik moslashtirilganligida. O'rganishlar shuni ko'rsatmoqdaki, bir hududda nuroniylar markazi bor, lekin biroz uzoq. Bir hududda esa infratuzilma bor, lekin sharoitlar keksa yoshdagi insonlarga moslashtirilmagan, ularni foydalanishlari uchun. Bir hududda esa xizmat bor, sifat yo'q. Demak, yuqorida aytib o'tganimizdek, gap masala borligida ham emas, yo'qligida ham emas, ular keksa yoshdagi insonlarni real hayotiga qanchalik to'liq darajada ta'sir ko'rsatyapti, foydali bo'layapti. Demak, mana shuni hisobga olib, Xalq Demokratik partiyasi uchun bu mavzu doim dolzarb bo'lgan. Bu borada o'zini loyihalarni ilgari surgan, tashabbuslari bilan chiqqan. Demak, shu masala doirasida bugun fikr almashmoqchimiz. Iloji bo'lsa ekspertlarimizdan bu borada aniq fikrlarni qog'ozga o'ramasdan, muammolarni ochiqchasiga gaplashib, kerak bo'lsa takliflarni qo'rqmasdan berishlarini. Faqat muammolar yechim, kerak bo'lsa ochiq munozara va savol-javobga kirishib ketamiz. Bugun asosiy savollarimizga javob olamiz. Bu savollar: nima uchun xizmatlar sifati hududlar kesimida farq qilyapti? Hududlarning aloqasi bormi bu borada? Ikkinchi savolimiz: nega qabul qilingan qarorlar, farmonlar joylarda kutilgan natijani bermayapti? Uchinchi savolimiz: eng muhimi, bu holatni o'zgartirish uchun qanday aniq choralar, mexanizmlar kerak? Mexanizm bormi, u qanday ishlayapti? Bugungi press-klubning asosiy maqsadi ham o'zi shu. Demak, bu boradagi ekspertlarimizni endi tanishtirib o'taman. 4 ekspert taklif etganmiz. Birinchi ekspertimiz Sharipov Firdavs Xolnazarovich, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatilar. Qolaversa Umarov Majid Hamdamovich, Nuroniy jamg'armasi axborot, tahlil va hududlar bilan ishlash bo'limi boshlig'ilar. Uchinchi ekspertimiz Usmonov Muratxon Said Mahmudovich, Toshkent arxitektura qurilish universiteti shaharsozlik kafedrasi professori, arxitektura fanlari doktorlar. Va 4-chi mutaxassisimiz, ekspertimiz Shahboz Rahimov Fayziddinovich. Ular O'zbekiston mahallalar uyushmasi boshqarma boshlig'ilar. Assalomu alaykum janoblar, yana bir bor xush kelibsizlar. Demak, munozara maydonimizni biz ochiq deb e'lon qilamiz janoblar. Ruxsatingiz bilan hozir so'z navbatini birinchi ekspertimizga beramiz va iltimos qilamiz, reglamentdan chiqmagan holda 7, maksimum 10 daqiqa. Birinchi so'z navbatimiz, demak, keksalar uchun infratuzilma muammolari tahlil, taklif va yechim mavzusida bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Sharipov Firdavs Xolnazarovich, marhamat. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum hurmatli bugungi press klub ishtirokchilari, hurmatli nuroniylar, partiyamiz faollari. Darhaqiqat bugungi mavzu juda ham dolzarb va bu masala bo'yicha albatta O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasining o'zining alohida pozitsiyalari, g'oyalari ham mavjud. Keling, men asosiy masalaga to'xtalsam. Demak, bugun keksalar uchun infratuzilma masalasi bu faqat ijtimoiy obyektlar, bir dam olish maskanlari yoki mahalladagi bir sharoitlar bilan cheklanmayapti. Albatta bu keksa insonning kundalik hayoti, salomatligi, kayfiyati va jamiyatdagi faolligiga bevosita ta'sir qiluvchi muhim masalalardan biri hisoblanadi. Shuning uchun biz faqatgina bu sharoit yaratish deganda oddiy bino qurib, ikkita stol olib borib qo'yish degani emas, degan prizma bilan qarayapmiz. Albatta bugungi kunda yurtimizda keksalarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash uchun ustuvor vazifalar belgilangan va uni amalga oshirilyapti. Bu borada tibbiy, ijtimoiy xizmatlar sifatini oshirish ham bugungi kunda amalga oshirilmoqda. Lekin shu bilan birgalikda keksa inson uchun faqatgina bir nafaqa berish, moddiy yordam berish bilan cheklanib qolish mumkin emas degan alohida bir qarashimiz bor bizning partiyamizda va mana shunaqangi mustahkam pozitsiyasi borki, unga e'tibor, muloqot va faol hayot uchun
bir sharoit zarur degan masalalarni qo'yyapmiz. Eng muhimi o'zini jamiyatda kerakli inson, bir muhim inson, hurmatli inson sifatida bugun nuroniylarimiz qarashi kerak degan prizmamiz bor. Shu nuqtai nazardan biz keksalar uchun infratuzilma masalasini oddiy bir maishiy bir masala sifatida qaramayapmiz. Bu masalaga albatta ularning hayot sifati va ijtimoiy faollikni ta'minlaydigan va muhim bir mexanizm bo'lishi kerak deb ishlayapmiz. Bu xuddi organizmda bir ishlash faoliyati qanday bo'lsa, bu ham tirik mexanizm sifatida bu jihatlar ham ishlash kerak degan demak tarafdamiz. Albatta yuqorida aytib o'tganimizdek, bu keksalar uchun infratuzilma bu faqatgina bino yoki bir maydoncha yoki bir 4 ta stolni olib borib qo'yish emas. Albatta bu keksa insonning xavfsiz yurishi kerak avvalo o'sha hududda. Albatta dam olishi uchun sharoit bormi? Muloqot qilishi uchun ahvol qanaqa? Jismoniy bir harakatlarni amalga oshirishda sharoit qanday? Tibbiy xizmatlardan foydalanish masalasi ham bu eng asosiy masalalardan biri hisoblanadi. Har doim O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasi nuroniylarimizni ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamlarni himoya qiluvchi bir partiya sifatida maydonga chiqamiz va shuning uchun ham bu masalaga alohida e'tibor qaratamiz. Va agar e'tibor berilsa, bizni partiyamiz saylovoldi dasturida aynan shu masalada ikkita eng asosiy ustuvor masalani o'z oldiga maqsad qilgan va g'oya sifatida ilgari surgan. Bu ham bo'lsa, birinchisi bu albatta ko'p qavatli uylarga tutash yerlarda salomatlik bog'larini tashkil etish degan tashabbusni, g'oyani ilgari surgan. Bu yerda eng asosiy masala nima bo'ladi? Bu yerda eng asosiy masala u yerda harakat bo'lish kerak, muloqot bo'lish kerak, salomatlik bo'lish kerak, ma'naviyat bo'lish kerak u yerda albatta. Faol hayot, umuman olganda o'sha salomatlik bog'larida faol hayot qaynashi kerak deb o'ylayapmiz. Va albatta uning maqsadi keksalar yashash joyiga yaqin bir hududda albatta har kuni harakat qilishi, yuqorida aytib o'tganim, umuman olganda u barcha sharoitlar yaratilgan bo'lishi kerak. Albatta u sharoitlar xavfsiz bo'lishi kerak, yuqorida aytib o'tganimizdek, va tibbiy xizmat va hatto o'sha nogironligi bor keksalarimiz uchun ham sharoit bo'lishi kerak degan bir mana shu g'oyani ilgari surganmiz. Va ikkinchi bitta yana alohida masalamiz borki, albatta bu masalada bir martalik yondashuv emas, alohida bir kompleks yondashuv kerak degan xulosaga kelyapmiz. Buning uchun esa alohida strategiya qabul qilish kerak deb aytyapmiz. Albatta u strategiyaning nomini ham biz saylovoldi dasturimizga yozganmiz. Bu sog'lom qarish strategiyasi. Bu strategiya qabul qilinsa, bu kompleks yondashuv bo'ladi nuroniylarimiz uchun. Ya'ni yuqorida aytib o'tganimiz hamma jihat o'sha butun jamiyatdagi nuroniylarimiz uchun uni salomatligi bo'ladimi, uni yashash joyi bo'ladimi, muloqoti bo'ladimi, umuman jamiyatga faol integratsiya qilish uchun, jamiyatdagi faol inson sifatida o'zini qaraydigan shaxs sifatida qarash uchun mana shu strategiyani qabul qilishni biz g'oya sifatida ilgari surganmiz va buni faqat g'oya sifatida bo'lib qolmasligi uchun ayni kunlarda mana shu strategiya ustida biz ish olib boryapmiz. Va bu strategiyani loyihasi ustida ish olib boryapmiz. Buni ko'pchilik idora va tashkilotlar bilan bu strategiyani keyinchalik kelishamiz va albatta mana shu strategiya yakuniga yetgandan keyin bu loyihasini biz tegishli vazirlik va idoralarga bu strategiyani kiritmoqchimiz va mana shu strategiyani qabul qilish va hayotda aks etishini asosiy maqsad sifatida O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasi o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan. Yana bitta masalani alohida ta'kidlashimiz kerak. To'g'ri, bugun keksalarimiz uchun sharoitlar yetarli, lekin bu hamma joyda ham emas. Bizda o'rganishlar olib bordik va qisqagina o'rganishlar natijasida ham bu aniq bo'ldiki, Toshkent shaharining o'zida ham, poytaxtimizning o'zida ham ayrim hududlarda mana shu nuroniylarga yaratilgan sharoitlar. Mana oddiygina mana shu Yunusobod tumanidagi mana Akbarobod mahallasidagi o'sha yetarlicha sharoitlar bo'lmaganligi yoki mana Olmazor tumanidagi Miskin va Shodiyona mahallalaridagi mana shu infratuzilma mavjud, lekin kommunal tizimdagi muammolar sabab mana shu hech qanday nuroniylarimiz bormaydi bu yerga. Qadam ham rajda qilmaydi. Yoki mana Shayxon tumanidagi masalalar ta'mir talab asosiy muammo bu yerda, demak o'sha binoda yoki deylik o'sha tom qismida emas. Mana shu holatlarni o'z holiga tashlab qo'yilganligi. Bu borada aniq bir mas'ulning yo'qligi degan masalalarga ham alohida e'tibor beryapmiz. Shuning uchun ham bu masalalarga biz aytayapmizki, Toshkent nuroniylar yashash uchun sharoit qay darajada degan savolni yuzaga keltiryapti mana shu holatlardan kelib chiqib. Demak,
yana bitta narsani alohida aytishimiz kerakki, bu tizimli muammo va bu borada bunga alohida bir yondashuv kerak va bu boradagi yondashuvni ham o'zgartirishimiz kerak degan masalani qo'yyapmiz. Ya'ni O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi bu boradagi birinchi asosiy pozitsiyalardan biri bu masalaga, bu mavzuga yondashuvni o'zgartirish kerak degan tarafdorimiz. Ya'ni bu borada ayrim hududlarda imkoniyatlar yaxshi bo'lsa, boshqa joylarda hatto eng minimal sharoitlar ham yetishmaydi. Ana qarang, bu shuning uchun ham asosiy e'tiborni shunga qaratmoqchimizki, yuqorida aytib o'tgan pozitsiyamiz bu infratuzilma qurildi, bo'ldi, egasiga yetib bordi degan joy bilan shu yerda o'zi to'xtamaslik kerak. Yo'q, bizning yondashuvimiz, bizning pozitsiyamiz shundayki, bu bugun o'sha qurib bitkazilgan yoki o'sha foydalanishga topshirilgan hududlar yoki amaldagi bor o'sha salomatlik, o'sha nuroniylar maskanlari ishlayaptimi? Bu nuroniylarga qay darajada hayotiga foyda beryapti? Ularni bir o'ziga jalb qilayotgan jozibadorligi bormi degan bir yondashuvni mana shunaqa tartibda qo'yish kerak. Bo'ldi, qurildi, egasiga yetdi, hisobot berildi, topshirildi degan nuqtadan yondashuvni umuman o'zgartirish kerak degan fikrdamiz. Albatta, yuqorida aytib o'tganimiz biz uchun mayli. Asosiy e'tibor yana bitta jihatga ham e'tibor berishimiz kerak. Bino chiroyli, zo'r sharoitlar bor, lekin albatta uni ichida hayot ham qaynashi kerak-da. Faqat shu bilan ham cheklanib qolmaslik kerak. U yerda albatta yuqorida aytib o'tganimiz sport bo'lish kerak. U yerda muloqot bo'lish kerak. U yerda shaxmat shashka bo'lish kerak. U yerda ma'naviy tadbirlar bo'lish kerak. Nuroniy o'sha yerdan o'zini bir o'sha maskanga bir hayotining bir qismi sifatida qarash kerak. O'sha yerga o'zini jalb qilish kerak. Demak, umuman olganda jamiyatni bir faol insoniy sifatida, bo'lagi sifatida qarash kerak. Keyingi masalamiz albatta takliflarimiz. Bu yerda eng yaxshi yechim mahalladagi takliflarimizga e'tibor beradigan bo'lsak, biz aytmoqchi bo'lyapmizki, bu borada yechimni aynan mana shu maskanlarni amalga oshirishda kabinetda o'tirib hal qilish kerak emas deb hisoblayapmiz. Bu masalani hal qilishda avvalo nuroniyni o'zi bilan maslahatlashish kerak. Chunki nuroniylarni o'zi mahallada qayerda nima qilish kerak, qayerda nuroniy uchun qaysi joyda nimani demak qursa, bino etsa, barpo etsa, uni amalga o'sha loyihani amalga oshirsa, yana ham yaxshi bo'ladi, u natijali bo'ladi. U yerda hayot qaynashini nuroniyni o'zi yaxshi biladi. Shuning uchun ham avvalo biz ular bilan maslahatlashishimiz kerak va undan keyin qaror qabul qilishimiz kerak degan masalani o'rtaga tashlayapmiz. Muammolarni mas'ullarga yetkazish kerak degan masalani qo'yyapmiz va yechim ustida nazorat o'rnatish kerak. Albatta bizning partiya tizimlarimizda bu borada yetarlicha demak o'sha imkoniyat ham bor, resurs ham. Shuning uchun bu muammolarni albatta o'rganish kerak va bu tahlil qilish kerak va tegishli tartibda muammoni darajasiga qarab uni deylik respublika idoralariga, tashkilotlarga qo'yish kerak degan masalani qo'yyapmiz. Va bu borada albatta har doim jamoatchilik va deputatlik nazorati bu borada ham muhim deb hisoblayapmiz. Va yuqorida aytib o'tganimiz, bu salomatlik bog'lari tashabbusini endi g'oya emas, amaliy hayotda bu narsani aks ettirishni biz asosiy maqsad sifatida oldimizga qo'yamiz. Shuning uchun ham biz iltimos qilardik, keyingi spikerlarimiz aynan mana shu masalalarda biz ko'targan mana shu muammolarni asl ildizlari, sabablari va ularning yechimlari haqida ham gapirsa, maqsadga muvofiq bo'lardi. Bitta insonni taqdiri bir o'zi bilan yolg'izlanib qolgan. Agar mana shunaqangi maskanlarimiz bo'lsa, bu o'zini hayotda o'zini yana ham qiziqishlarini ortadi. Uni bir faol jihatlarini, bir tashabbuslarini, yurakdagi g'oyalarini biz ochgan bo'lamiz bu yerda. Hayotini sifati yaxshilanadi, salomatligi mustahkamlanadi, o'zini jamiyatda bir kerakli inson sifatida his qiladi. Oilada va muhitda ham, jamiyatda ham uni o'rni ham mustahkamlanadi. Albatta bu bittagina oilaning muammosi emas. Bu albatta bu butun bir jamiyatning muammosi hisoblanadi. Shuning uchun bu masalaga biz alohida e'tibor qaratdik va bu masalani munozara maydoniga olib chiqdik. Va albatta yuqorida aytib o'tganimiz, bu masalalarni chiqarganimiz, bu O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi bu masalalarni chiqargani va bu jihatlarga tanqidiy nuqtai nazar bilan qarashi tanqid uchun qilayotganimiz yo'q. Yo'q, bu masalani albatta bu muammoni bor va bu muammoni ochiq ko'rsatishimiz kerak. O'sha muammoni mas'ullar bilan birgalikda hal etish yo'llarini birgalikda izlashimiz kerak. Buning uchun esa bizning deputatlarimiz, Nuroniy jamg'armasi, mahalla uyushmasi, ijtimoiy himoya milliy agentligining joylaridagi o'sha ijtimoiy xizmatlari va juda ko'plab mas'ul tashkilotlar, idoralar bu borada hamkorlikka biz O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi har doim ochiq va tayyor va biz o'ylaymizki, bu masalalarni birgalikda yechamiz. Firdavs Xolnazarovich, katta rahmat, tashakkur. Haqiqatdan Xalq demokratik partiyasi tomonidan ilgari surilayotgan bu tashabbuslar keksalarning faol hayoti uchun, salomatligi uchun
sog'lom hayot uchun juda ham muhim, juda ham o'rinli, to'g'ri tashabbuslar ilgari surilyapti va umid qilamizki, agar bularning hammasini biz amalda ko'rsak, menimcha keksa yoshdagi insonlar bilan muloqotga kirganingizda ham ularning kayfiyati, ularning hayotdan roziligi ham baribir boshqacha bilinadi. Baribir infratuzilma, ijtimoiy infratuzilma juda ham muhim. Keyingi mulohazani eshitish uchun spikerimizga so'z navbatini beramiz. Mavzuyimiz keksalarning ijtimoiy faolligi va jamiyatdagi o'rni mavzusida bo'ladi. Spikerimiz bu haqda Nuroniy jamg'armasi axborot tahlil va hududlar bilan ishlash bo'limi boshlig'i Umarov Majid Hamdamovich so'zga chiqadilar. Marhamat. Assalomu alaykum aziz bugungi tadbir ishtirokchilari. Darhaqiqat Xalq demokratik partiyasi bugungi kunda juda o'ziga xos bo'lgan, dolzarb bo'lgan, ayniqsa keksa avlod vakillarini bugungi hayoti to'g'risidagi bu ochiq munozaraga taklif etilganligi, bu masalaning ko'tarilganligi jamiyatimizda yana nuroniylarga bo'layotgan e'tiborning yana bitta g'amxo'rlik namunasi deb bilamiz. Nuroniylarimiz bugungi kunda o'z vaqtida halol mehnat qilib, xalq uchun, vatan uchun, yurt uchun xizmatni qilib, endi keksalik gashtini surayotgan paytda o'zlarini boy hayotiy tajribalari, ularning salohiyatlarini bugungi kundagi mamlakatimizda rivojlanish, taraqqiyot, xalq farovonligida ayniqsa yoshlarimizni tarbiyasida nuroniylarimizni o'rni muhim ekanligini ko'rsatib beryaptilar. Va bu borada ko'plab ishlar olib borilyapti. Avvalo shuni aytish kerakki, 3.540.000 nafardan ortiq nuroniylarimiz bor. Ulardan 59 nafari Ikkinchi jahon urushi ishtirokchilari. 2775 nafari bular urush orti mehnat frontida xizmat qilganlar. Albatta hammamiz bilamiz, bular 100 yosh atrofida, 100 yoshdan oshganlar va kundan kunga ular kamayib boradi. Soni shu jihatdan ularga alohida e'tibor qaratish juda muhim bo'lyapti. Bugungi kunda 18.000 nafarga yaqin o'zgalar parvarishga muhtoj bo'lgan, yolg'iz yashaydigan nuroniylarimiz, otaxon, onaxonlarimiz bor. Ularga e'tibor, ularga g'amxo'rlik, ularga har kuni bir xabar olish bilan bir qatorda endi ularni jamiyatdagi o'rnini ham bugungi kunda biz endi pensiyaga chiqdingiz, o'tirasiz degan ma'noda emas, ularni faolliklarini oshirishga qaratilgan ishlar olib borilyapti. Buning uchun mamlakatimizda hozir Nuroniy jamg'armasi tizimida 200 taga yaqin nuroniylar maskani bor. Nuroniylarimizni salomatliklarini tiklash, umrlarini uzoq qilish masalalari bilan bir qatorda faolliklarni, jamiyatdagi o'rnini olib qaraydigan bo'lsak, 3 avlod uchrashuvlari o'tkazilishi, ya'ni nuroniylarimiz bu ular bosib o'tgan yo'l kechagi tarix. O'rta avlod vakillari bugun taraqqiyotda respublikamizda olib borilayotgan iqtisodiy masalalar bo'ladimi, xizmat ko'rsatish sohasi bo'ladimi, uni taraqqiyotida xizmat qilayotgan o'rta avlod vakillari bugungi tarix. Endi yoshlar ularning bu kelajak hayoti, yangi O'zbekistonni yaratuvchilarini, ularni kelajak hayot tarixini bir jamlagan holda, demak, butun hududlarda, maktablar, mahallalar, maktablarda, oliy ta'lim, o'rta maxsus tashkilotlarda 3 avlod uchrashuvlari o'tkazib kelinyapti. Bir nuroniy 10 yoshga mas'ul tamoyili asosida olib borilayotgan ishlar. Bir nuroniy bu boy hayotiy tajribaga ega bo'lgan, faol, ziyoli nuroniylarimizni mahallalardagi o'sha aytaylik tarbiyasi og'ir bo'lgan, uyushmagan yoki bo'lmasam ishsiz yoki bo'lmasam bir nojo'ya harakatlar qilgan yoshlarni biriktirish orqali mana bugungi kunda shu kundagi ma'lumot, demak 16.600 dan ortiq nuroniylarimizga 160.500 dan ortiq yoshlar biriktirilgan
va u yoshlar bilan muntazam ravishda ish olib borilyapti. Ular bilan alohida demak suhbatlar o'tkazish orqali ularda agarda ishsiz bo'lsa borib bir joyda borib ishga joylash yoki usta shogird sifatida uni hunar egallashidagi masalalarda ko'rsatilayotgan bu yerda yana ana shu nuroniylarimizni faolliklarini, boy hayotiy tajribalarini qo'llash orqali yoki yana bir nimamiz bor, tamoyil u ham bo'lsa har bir nuroniyga, mahalladagi har bir nuroniyga bitta notinch oilani biriktirilgan. Ana shu notinch oilalarda tinchlik, ahillik, qaynona kelin munosabatlari, ajrimlarni oldini olish masalalarida ayniqsa shu mahalladagi yettilik bilan mahalladagi mas'ullar bor. Albatta mas'ullar aytaylik o'sha xotin-qizlar faoli, yoshlar yetakchisi endi ular bilan birgalikda aynan mahalla yettiligidagi mas'ullar o'zini vazifasini bajaradi. Lekin ayrim hollarda o'sha oilaviy masalalarda nuroniy otaxonlar, hoji onalar, otinoyilar, hoji otalar kirib shu oiladagi nizolarni, oiladagi muammolarni hal qilishda alohida ahamiyat kasb etyaptiki, bugungi kunda har bir mahalladagi 3 nafar faol nuroniyning har biriga 5 tadan kambag'al oilalar biriktirildi. Ya'ni kambag'allikdan farovonlik dasturidagi davlat dasturini bajarilishida ham nuroniylarimizning ishtiroki, ularni faol bo'lishligi, ular aynan shu mahallada turib shu oila qanday qilib kambag'allik holatiga tushib qoldi? Oldin bu qanday oila edi? Endi bundan buyog'iga uni kambag'allikdan chiqarish qanday olib borsa yaxshi bo'ladi degan maqsad qo'yilganligi orqasidan mana bu kunda mana shu demak har bir mahallada mana shunday ishlarni olib borilyaptiki, bu o'tgan yili juda yaxshi natijalar berdi. Mana bu yil ham ana shu ishlar amalga oshirilyapti. Siz bilan biz olib borayotgan ishlarimiz, maqsadimiz albatta yurtimizni tinchligini ta'minlanishi, mamlakatimizni taraqqiyoti, xalqimizni farovonligi yo'ldagi olib borayotgan ishlarda sizlarning har birlaringizga ham kuch-quvvat, salomatlik tilayman. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Katta rahmat ustoz. Juda ham yaxshi, chiroyli ma'lumotlar berdingiz. Bir ma'lumot e'tiborimni tortdi. Bugungi kunda mamlakatimizda 3.540.000 nafar nuroniylar bor ekan. Bu katta raqam. Umrlar uzoq bo'lsin. Juda ham chiroyli. Hayot tarzimiz, hayot sifatimiz yaxshiki, nuroniylarning soni ko'p. Demak, yana bir savol tug'iladi, yana bir raqam. 200 taga yaqin nuroniylar maskanlari bor. Demak, talab qay darajada qondirilyapti? Shaharsozlik, ijtimoiy infratuzilmaning keksa yoshdagi insonlarga yaratilayotgan imkoniyatlari, bu boradagi masalalarimiz qanday? Yechimini kutib turayotgan muammolar bormi? Mana shu masalada hozir ekspertimizdan ma'lumotlarni eshitsak. Ruxsatingiz bilan ularni so'z navbatini ularga beraman. Demak, bu taqdimotimizda shaharsozlik va infratuzilmada keksalar uchun qulay muhit yaratish masalalari mavzusida shaharsozlik kafedrasi professori, ya'ni Qurilish universitetining shaharsozlik kafedrasi professori, arxitektura fanlari doktori Usmonov Muratxon aka Said Mahmudovich. Marhamat ustoz. Assalomu alaykum. Avvalambor hurmatli vatandoshlar, shahardoshlarimiz, odamlar o'zi hal qilish kerak. Piyoda harakat qiladimi, velosipedda harakat qiladimi yoki avtobus, jamoat transporti yoki mashinada harakat qiladi. Odamlarga imkoniyat berilishimiz kerak. Muloqotda bo'lganman tadqiqotchilar bilan, ular qilishgan Farg'ona yo'lini bilasizlar, Amir Temur xiyobonidan Qo'ylu tomoniga olib boradigan Farg'ona yo'li. Men ulardan so'radim, sizlar transport mutaxassislarmi yo shaharsozmisizlar? Nima edi deb so'rashdi. Nima qilib qo'ydinglar dedim. Keyin shuncha olib borganimizdan keyin ular tushunishdi. Bizga shunaqa buyurtma bo'ldi. Yengil vositalarga qulaylik yaratish. Nima uchun yengil vositaga qulaylik yaratishimiz kerak? Piyodalar uchun yaratishimiz kerak qulaylikni. Piyodalar o'tda o'zini nihoyatda yaxshi his qilishmaydi. Ularni hammasini tajriba asosida qilganmiz. Yoki
mana nuroniylarni manfaatini ko'radigan bo'lsak, Islom ota masjidining yonida yo'l o'tkazg'ich tepadan qilib qo'yishgan. Men uni jo'rtiga rasmini ko'rsatmayapman, chunki bilasizlar. Yo'l o'tkazg'ich tepadan o'tiladi. Yo'lning kengligi 100 metr. Kengligi 100 metr bo'lsa, trotuardan trotuargacha. O'sha yerdan o'tish uchun nogiron, pensioner, kolyaskali ona o'tish uchun 3 ta pandus 50 metrdan 150 metr chiqish kerak. Keyin 100 metr galereyada o'tish kerak. Yana 150 metr 3 ta pandus 400 metr chiqib tushish kerak. 100 metrlik ko'chadan o'tish uchun. Nihoyatda bu adolatlikdanmi bu? O'shalarni tadqiqotchilar bilan muzokara qilganman. Tushunishganidan keyin jim bo'lib qolishdi. Mani shaxsiy chuqur fikrim, piyodalar ayniqsa biza hozir bugun ayniqsa nuroniylarni manfaati to'g'risida gapiryapmiz. Ko'chadan yurish, harakat qilish nafaqat nuroniylar, butun xalq uchun, odamlar uchun pastga tushirish yo tepaga chiqarish mutlaqo kerak, mumkin emas. Odam, inson faqat yer ustidan harakat qilish kerak. O'shani biza rivojlantirishimizni mana bu yerda sxema qilib qo'yibdi. Transportni pastga olinglar, transportni tepaga olinglar. Odamlarga jamoat hududlar yaratishimiz kerak. Mana o'shanda biz muvozanatli muhitli yaratishimiz mumkin. Ota-bobolarimiz bor. Ular yoshi o'tgandan keyin, pensiya chiqqandan keyin chiqazib yubormaymiz-ku ko'chaga. Yoki qaqqadur topshirib yubormaymiz. Eng hurmatli joyga o'tkazib qadrlaymiz. Bizani ota-bobolarimizni. Shaharda ham, shahar ham xuddi shunaqa tirik organizm. Shaharning ham ota-bobolari bor. Kompleks qurilishlar yaratilishi kerakligini, nafaqat xonadonlar, turar joylar qurilgan holda maktab, bog'cha, poliklinika, maishiy kommunal xizmatlar, hordiq chiqazadigan joylar, ana o'shalarni ham ta'mirlasak, o'shanda hayot bo'lmasam bular yotoqxona hududga aylash hech gap emas. Agarda biz ko'chalarni kengaytirsak, ko'chalarning sonini ko'paytirsak, transport masalani faqat salbiy tomonga yechilar ekan. Mana sizlarga namuna Aleksandriya, Misr mamlakati shahari. Aleksandriya mana muammo bo'lgan. Mana shu muammoni ko'rib turibmiz. Lekin ular yechim topishibdi. Qaranglar, natijada mana nima olishdi. Lekin shuni men misol keltiryapman. Xuddi Toshkanimizda ham xuddi shunaqa muammolar bor. Odamlar shahar uchun emas, shahar insonlar uchun bo'lish kerak. Katta rahmat ustoz. Haqiqatan o'zingizning mulohazalaringiz ichida bor o'zimizda mavjud bo'lgan muammolarni ochiqchasiga sanab o'tdilar. O'sha birgina Farg'ona yo'li ko'chasida ham biz har kuni ko'ramiz. Haqiqatan piyodalar uchun sharoitlar yo'q va bir nechta hududlarda bu muammoga duch kelamiz. Demak, bundan ko'rinadiki, davlat va jamoat hamkorligi o'rtasidagi aloqa zanjiri mustahkam emasdek, meni nazarimda endi. Demak, shu masala yuzasidan biz navbatdagi ekspertimizga yuklanamiz. Mahalla davlat va jamoat hamkorligi qanday? Keksalarni qo'llab-quvvatlashda o'zaro integratsiya bormi? Bu mavzuda bizga Mahallalar uyushmasi bo'limi boshlig'i Shahboz aka Rahimov so'zga chiqib, o'z mulohazalarini aytib o'tadilar. Assalomu alaykum, hurmatli yig'ilish ishtirokchilari, hurmatli munozara maydoni ishtirokchilari. Respublikamizda 8992 ta mahalla bo'lsa, 8992 ta mahallamizda raislarimizda nuroniy masalalar bo'yicha maslahatchilar bor. Bevosita mahalla raisimizni yonida nuroniylarimiz ishlar davom ettiradi. 2024-yilda O'zbekiston mahallalar uyushmasi tuzilgan bo'lsa, har yili nuroniylarimizda o'zimizda Navbahor sanatoriyamiz bor. Navbahor sanatoriyasida faol nuroniylarimizda albatta mahalla raislarimiz tavsiyasi asosida dam oldiramiz. 7 kun, 10 kunlik dam oldiradigan bir lechebniy nimamiz bor, sanatoriyamiz bor. Biz mahallalarda o'sha nuroniylarimizni, ayniqsa o'sha keksa yoshdagi nuroniylar, yakka yolg'iz nuroniylar, 100 yoshdan oshgan nuroniylarimiz
yoki bo'lmasa nogironligi bor nuroniylarimizni mahallaviy ro'yxatlarni shakllantirib olganmiz. Ya'ni biz xizmat ko'rsatadigan yoki bo'lmasa yordam beradigan, uni holidan xabar oladigan mahalla nuroniylarimizni manzilni bilishimiz kerak-da, vaqtni kamroq sarflashimiz kerak, ularga ko'proq yordam berishimiz kerak. O'sha uchun mana shu ro'yxat shakllantirish, mahallaviy o'rganish, idoralararo hamkorlik, amaliy yechim. Mana shu 4 ta prinsip asosida biz mahallalarimizda ishlarni amalga oshiramiz. Katta rahmat. Tashakkur. Savol-javob qismiga o'tamiz. Ekspertlarimizga tashakkur aytamiz. Katta rahmat. Muammolarga ham to'xtaldik. Haqiqatdan ochiq gapirildi. Qilinayotgan ishlar ham bor. Raqamlar bor. Mana birozdan so'ng biz Jizzax viloyati misolida ham ko'rib chiqamiz. Vakilimiz kelganlar Navoiy viloyati misolida ham ko'rib chiqamiz. Undan avval muhokama uchun fikr so'ragan, so'z navbati so'ragan spikerimiz ham borlar. Ular O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasi faxriy kengash raisi Sharbat opa Zulfiqorovnaga so'z navbatini bermoqchiman. Sharbat opa, nima gaplar endi? Bitta mulohaza bildirib o'ting. Mana yuqorida eshitdik. Muammoli holatlarga ham ochiqchasiga to'xtalib o'tdik. Sizda qanday fikrlar bor? Qanday takliflar bor? Qaysi muammolar yana yechimini kutib turibdi? Assalomu alaykum, hurmatli ekspertlar, hurmatli bugungi tadbirimiz ishtirokchilari, partiyamiz faxriylari. Men aytmoqchimanki, O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasi bilasizlar, siyosiy partiyalar ichida shu mustaqilligi ilk yillarda tashkil topgan partiya hisoblanadi va bizning ko'p a'zolarimiz aynan ularni hozir sonni aytadigan bo'lsak 220 mingga yaqin a'zolarimiz shu nuroniylar qatlamiga mansub va u yoqda 70 ga yaqin millat vakillari bor. Va aynan shularni hisobga olgan holda Xalq Demokratik partiyasi markaziy kengashida faxriylar kengashi tuzildi va biz ko'p hollarda faxriylarni o'sha nuroniylarimiz bilan muloqotda bo'lishga, ularning ahvollarini Toshkent shahri va viloyatlarida, Qoraqalpog'iston Respublikasida e'tibor qaratishga harakat qilamiz. Bizda o'sha yoshi ulug' insonlarga nisbatan qilinayotgan tadbirlar haqiqatda ba'zi davlatlar oladigan bo'lsak, xorijiy o'sha rivojlangan davlatlarda ham mavjud emas. Qarorlarimiz, farmonlarimiz mana qilinayotgan ishni ko'rdik, biza taqdimotda juda ham ko'p, juda ham yaxshi. Lekin shu bilan birgalikda biz mana faxriylar kengashi, joylardagi partiya tashkilotlari tomonidan shu faxriylarimiz, nuroniylarimizni holidan xabar olish holatlari bo'ldi va biz ko'p joylarda mana shunday tahliliy harakatlarni amalga oshirdik. Afsuski bu hozirgi tadbirimizda faqatgina yaxshi maqtovlarni, erishgan yutuqlarimizni gapirishimiz kerak emas, balki biz mavjud bo'lgan muammolarga ham e'tibor qaratishimiz kerak. Chunki biz ularni oldini olishimiz kerak. Bizni faxriylarimiz ichida, mana shu keksa avlod ichida ko'pchiligi uzoq yillar davomida davlat boshqaruvi, hokimiyat organi yo boshqa ishlab chiqarishda, pedagog sifatida, tibbiyot sohasini xodimi sifatida juda ham faol ishlashgan. Inson pensiyaga chiqqandan keyin, nafaqaga chiqqandan keyin albatta ishlaydiganlari bor. Shu bilan birgalikda o'zi bilan o'zi bo'lib qolganlari ham bor. Ularni ko'p hollarda ular mana shu mamlakatda amalga oshirilayotgan islohotlar, nuroniylarimiz uchun yaratilayotgan sharoit va imkoniyat, imtiyozlardan xabardor emaslar. Demak, u aytaylik mahalla tizimida bo'ladimi, nuroniy tizimi bo'ladimi? Shunday tadbirlar bo'lishi kerakki, mahallada yashayotgan pensionerlarimiz, o'sha keksa insonlarimiz shulardan xabardor bo'lishi kerak. Uyda o'tirib qolishi kerak emas. Ular unga tayyor. Lekin afsuski, hamma mahallalarda ham, hamma o'sha tizim to'liq ishlab barcha nuroniylarni yo keksa yoshdagi insonlarni qamrab ola oladigan yo'q. Bu birinchisi. Ikkinchisi, prezidentimizning farmonlari bo'yicha bizda amalga oshirilayotgan shu mutasaddi tashkilotlar tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar ichida bizani keksa insonlarimizga ma'lum imtiyozlar berilgan. Mana yuqorida aytishdi, qanchadir qatlam aholi o'sha bepul sanatoriyalarda dam olishdi. Ularga masalan dori-darmonlar bepul ajratish bo'yicha tizim bor. Undan tashqari ularga holidan xabar olish bo'yicha masalan yolg'iz
keksalar bo'yicha alohida prezidenti o'sha normativ yo'nalish hujjatlari bor. Ya'ni shu bo'yicha ishlab chiqilgan hujjatlar bor. Lekin afsuski, mana hududlardagi tahlillar shuni ko'rsatadiki, bizni partiya tashkilotlarimiz, boshlang'ich tashkilotlar tomonidan amalga oshirilayotgan aynan shu keksa yoshdagi insonlar holidan xabar olish bo'yicha amalga oshirilayotgan tahliliy ma'lumotlar, nazorat materiallari shuni ko'rsatadiki, afsuski mana shunday xizmatlar, shunday imtiyozlar, dorilarni olish, tibbiyot vositalarini olish yoki bo'lmasam o'sha sanatoriyalarda yilda bir marta dam olish, yana bor shunday jihati, masalan, keksa yoshdagilarga yilda bir marta shaharlar aro yoki bo'lmasam boshqa bir sayohat boshqalar bo'yicha imtiyozlar beriladi. U bepul chipta olish bo'yicha o'sha nogironga, keksa yoshdagiga va ularni yonida kuzatuvchi borib bo'ladigan insonga ham, o'g'limi, qizimi, qo'shnisimi yoki partiyadan kimdir mutasaddi xodimmi, mahalladan mutasaddi xodimmi, ularga ham bepul chipta berilishi kerak-da, bir marta masalan sayohat boshqalar uchun. Afsuski, mana shunday imtiyozlar bizda bor. Lekin hammaga ham yetib bormayotgan holatini ko'rdik biza. Tahlillarimiz shuni ko'rsatdi. Ya'ni bizani shu sohada olib borgan ba'zi kuzatuvlarimiz mana shunday xulosa qilishga olib keldi. Yana juda ham to'g'ri ta'kidlashdi. O'sha keksa yoshdagi insonlarimizni nima uchun muloqot klublari mavjud emas? Mahallalarda, joylarda muloqot klublari qilib, ularni biz chorlaylik muloqotga. Ular haqiqatda mana sizlar aytdinglar, yoshlarga maslahatchi, unaqa va hokazolar. Bu juda ham yaxshi. Lekin ularni o'zini ham qiziqishi bor-da, shu keksa yoshlarni. Shuning uchun ularga bular muloqot klublarini tashkil qilsak, ularni ishini faollashtirsak. Masalan, ko'p hollarda mana shu yoqda mahallada yashaydi hamma. So'rab, mana shu yoq o'zida biz apros o'tkazishimiz mumkin. Mahallani faolligini biz juda ham kam sezamiz. Mahallada aynan mana shu yoshdagi insonlarga bo'lgan munosabat va ularni faollikka chorlash bo'yicha ishlarni juda ham faol deya olmaymiz. Lekin u yoqda yettilik ishlaydi. Juda katta imkoniyatlar berilyapti-da. Bundan biza aholi uchun foydalana oladigan shuni strelkasini aholiga yo'naltirishimiz kerak. Aynan deb o'ylayman keksa yoshdagilarga. Undan tashqari ularni dam olish maskanlari bo'yicha mahallalarni oling, boringki tumanlarni oling. Yoshlar uchun joylar bor, lekin keksalar uchun aynan ularga mos bo'lgan joylarni, masalan, ular tinchlikni xohlashadi, skameykalarda o'tirib, o'zaro gaplashish, boshqani xohlashi mumkin. Ana shunday joylar mavjudmi? Yo'q, hamma bor albatta, lekin hamma mahalla va hamma uchun juda ham to'liq holda joylarda, viloyat, tumanlarda mavjud deya olmaymiz. Afsus, meni ko'p fikrlarim viloyatlardan kelib chiqqan holda, tumanlardan kelib chiqqan holda hozir fikr bildiryapman. Keyin yana bitta narsa. Tibbiyot xizmati. Bilasizlar, keksa yoshdagi insonlar tibbiyot xizmatiga juda ham muhtoj. Hozirgi kunda ayniqsa qand kasalligi, qon bosim oshishi, havoga bog'liqlik va hokazolar bo'yicha juda ham ko'p. Men nafaqat nogironlar ko'zda tutyapman, umuman keksa yoshdagi aholi. Agar ular poliklinikaga boradigan bo'lsa, hamma bilan bir xilda keksa yoshdagilar. Nega ular uchun biza alohida, balkim qaysidir poliklinikalarda bordir shunaqa xizmat. Ular uchun alohida xizmatni har bir poliklinikada tashkil qilsak, masalan, hamma bilan birgalikda navbatda turmasin o'sha insonlar, yo navbat olib, kutib, boshqa qilmasin. O'sha insonlar uchun alohida vrach bo'lsa qabul qiladigan, masalan, hamshira xizmati yoki ularni hech bo'lmasam kasalga chalinib nima bo'lganlari doimiy muloqotda bo'lib holidan xabar oladigan telefon orqali yoki uyiga kelib xabar olish. Ya'ni men aytmoqchimanki, meditsina, ya'ni tibbiyot xizmatini ko'rsatish sohasida o'sha keksalarimiz uchun poliklinikalarda alohida xizmat bo'limi bo'lishi kerak.
Chunki keksalar baribir har kuni ularda ma'lum sog'ligi bo'yicha muammo bo'lishi mumkin. Ya'ni bu ham bizning o'rganishlarimiz asosida partiya kengashlarimiz tomonidan, partiyamiz faollari, faxriylar kengashi a'zolari tomonidan berilgan fikrlar, men o'ylaymanki, umumiy aytmoqchiman, albatta juda ham ko'p ishlar qilinmoqda. Juda ko'p. Yuqorida men uni ta'kidladim, lekin shu bilan birgalikda ba'zi joyda biz bu qo'limiz yetmagan, mana shu imtiyozlarni oxirigacha hamma uchun bir xil qo'lla olmaydigan, bir mahallaga borganda bitta uchrashuvda bitta onaxon aytdilarki, nima uchun o'sha bepul sanatoriyaga borish bo'yicha masalan bizada qariyb har yili yo 2 yilda bir marta o'sha borgan insonlar boradi, lekin bizagacha o'sha narsa yetib kelgani yo'q degan fikr bildirdilar-da. Biza ya'ni mana shu sohada ham monitoringni juda ham yaxshi yo'lga qo'yishimiz kerak. Har yili yo 2 yilda 3 yilda bir marta o'sha insonlar borishi kerak emas. Mahallada juda ham ko'p qariyalarimiz bor, keksalarimiz. Ya'ni navbat bilan ularga ham navbat bo'lishi kerak. Ular ham o'sha sanatoriyada bepul davolanish yoki shaharlar aro sayohatlarga borib kelish yo boshqa qanaqadir imtiyozlar boshqalardan foydalanish imkoniyatiga ega bo'lish kerak. Rahmat e'tiboringlar uchun. Katta rahmat. Haqiqatan yuqoridagi muammolarga qo'shimcha yechimini kutib turayotgan masalalarni ochib tashladingiz. Yechim kerak bularga, chunki bu muammoli holatlarga o'sha tibbiyot masalasida ham juda ko'p to'qnash kelyapmiz. Haqiqatan to'g'ri. Bu borada o'sha nima deydi, so'rab, murojaat qilib yozayotgan, nima deydi, o'sha savoliga javob kutayotgan qariyalar, keksa yoshdagi insonlar bor yoki bo'lmasam mexanizm kerak bu borada. O'sha yilda bir marotaba sayohat uchun bepul chiptalar dedingiz. Xullas 5-6 ta yirik masalalar o'rtaga tashlandi. Adashmasam, davramizda Ijtimoiy himoya milliy agentligidan ham vakil kelganlar. Yuqorida yaxshi takliflar bo'ldi. Takliflar zo'r bo'ldi. Nima deysiz? Mana Ijtimoiy himoya milliy agentligi uchun bu mavzular qanchalik dolzarb? Qanday ma'lumot, qanday fikrlar ayta olasiz bu borada? Faol hayot bo'yicha birinchi masala ko'tarildi. Faol hayotga qadam dasturi joriy qilingan. Bugungi kunda 50 mingdan oshiq fuqaro o'sha faol hayotga qadam dastur doirasida qamrab olingan. Bu 2026-yil o'zida 40 mingdan oshiq fuqaroga xizmat ko'rsatdik. 2026-yilda bu hali buni 4-oy tugashani qarasida turibmiz. Rejamizda ancha-muncha ko'proq odamlarni qamrab oldik. Bularning endi qancha qismini keksa yoshdagi insonlar tashkil etadi? Bizga shunisi ham muhimda. Endi mavzudan kelib chiqib. To'g'ri aytasiz. Endi qarang. Bizda yana yolg'iz keksa degan kategoriyani aytdilar, 18 ming fuqarodilar. Bugungi kunda o'sha yolg'iz keksa reyestrimizda 21 ming fuqaro turibdi. Shundan 18 mingga xizmatdan foydalanyapti. Faol hayotga qadam dastur doirasida 5 ta xizmatimiz ishga tushgan. Bu birinchisi ijtimoiy maishiy yordam xizmati. Ijtimoiy maishiy yordam xizmati aynan yolg'iz keksalarga ko'rsatiladi. Uyga boriladi, qarab turiladi. O'sha parvarishga muhtojlik darajasidan kelib chiqib o'sha bir haftada necha marta borishlari belgilangan. Bu qaysi tartibda amalga oshiriladi? Biz voucher beramiz. Voucher yolg'iz keksaga voucher orqali o'zlari istagan xizmat ko'rsatuvchini tanlashadi va xizmat ko'rsatuvchi uylariga kelib Face ID qiladi. Face ID o'sha uylariga kelganlarida mana shu xizmatlarni ko'rsatdim deb xizmat oluvchini Face ID qilishadi. Ayrim holatlar bor, Face ID qilib bo'lmaydigan holatlar, ya'ni yuz tuzilishi o'zgargan. U holatlarda davlatnoma asosida ma'lumot kiritish mumkin. Bunda inson markazi bilan bog'lanib turib, mana xizmat ko'rsatildi deb davlatnoma shakllantirib xizmat ko'rsatiladi va shu orqali tadbirkorga biz voucher orqali to'lovlar amalga oshirib beramiz. Ikkinchi xizmatimiz tibbiy ijtimoiy reabilitatsiya. Tibbiy ijtimoiy reabilitatsiya xizmatini ikki xil toifadagi odamlar olishi mumkin. Birinchisi yolg'iz keksa, parvarishga muhtoj bo'lgan yolg'iz keksalar. Ikkinchisi parvarishga muhtoj bo'lgan ijtimoiy reyestrga kiritilgan fuqarolar. Bu fuqarolarda xizmat olishga ehtiyoj bor, lekin uni bu ehtiyojlarini o'zlari qondira olmaydilar. Shu sababli voucher asosida xizmat ko'rsatiladi. Bu ham Face ID orqali tasdiqlab turib, o'sha har bir borilgan xizmat ko'rsatilganligini
o'sha Face ID bilan tasdiqlab ma'lumot kiritiladi. 3-xizmatimiz kunduzgi qatnov asosida qarab turish xizmati. Faol hayotga qadam deyiladi. Mana ijtimoiy reyestrda parvarishga muhtoj shaxs bo'lsa va oilada ishlash yoki o'qish istagida bo'lgan fuqaro bo'lsa, mehnatga layoqatli. Voucher ajratiladi bu oilaga va xizmat ko'rsatiladi. Bu kunduzgi qatnov asosida qarab turish va uy sharoitida qarab turish. Agar ahvoli juda ham yotoq holatda bo'lsa, unda uy sharoitida qarab turiladi. Yurish yoki qiynalib borish bo'lsa ham kunduzgi qatnov markaziga qatnay olsa, kunduzgi qatnov asosida qarab turish xizmati ko'rsatiladi. Bu bilan biz o'sha parvarishga muhtoj shaxsga qarab turib, mehnatga layoqatli shaxsni o'qishini yoki ishlashini ta'minlaymiz. 4-inchisi o'sha aytib o'tganimdek uy sharoitida qarab turish xizmati, 5-inchisi shaxsiy yordamchi xizmati. Shaxsiy yordamchi birinchi marta aravadan foydalanganda yoki birinchi marta ko'z ojizlik bilan nogironlik belgilangan holatlarda xizmat taklif qilinadi va 14 kun, 2 hafta mobaynida xizmat ko'rsatiladi. U o'sha moslashib olgunicha aravachaga yoki o'sha nogiron ko'z ko'r bo'lib nogironlik belgilangan vaqtda. Bir savol so'ramoqchi edim. Yuqorida mana Xalq demokratik partiyasining shu faxriylar kengashi raisi Sharbat opa bir fikrni aytdilar va bu ko'pchiligimizni xayolimizdan o'tgan va shu muammo bor. Yechim menimcha o'zi aslida mavjud, lekin hali uni ko'rmayapmiz. Ya'ni o'sha sanatoriylar. U yerda dam oladigan o'sha bitta insonni ketma-ket dam olishi aslida to'g'ri, har yili dam olish kerak, lekin nega navbat boshqalarga yetib kelmaydi? Shu holatga qanday yechim ko'rsatadi, masalan, Ijtimoiy himoya milliy agentligi? Bormi yechim o'zi? Sanatoriy masalasiga keladigan bo'lsak, tizimimiz to'liq raqamlashtirilganligi ham emas. O'sha navbat bilan yo'lga qo'yilgan, hamma parvarishga muhtoj, hamma yosh ulug' anaqalar turadi o'tdi navbatda. Lekin to'g'ri, mana bizga ham kelishadi murojaat bilan, o'chirtim kelmayapti. Mana 1 yil bo'ldi. 1 yilda bir marta anaqa sanatoriydan foydalanishim kerak dedi. Lekin sanatoriylarning o'zini sig'imi bu anaqaga yetmayapti. O'sha xizmat ko'rsatishi hammani qamrab olishda 2 yilda muddatga o'tganlar ham bor. Bu masalamiz bor, o'zimizda ham sanatoriylarni hozir частный sektorga berish masalasi ko'tarilyapti va investitsiyani ular jalb qilgan holda sig'imini ham ko'tarishi, shu narsalar o'ylangan. Demak, muammo faqat o'sha maxsus nuroniylar jamg'armasi, o'sha maskani bo'ladimi, dam olish maskani bo'ladimi, boshqa xizmat ko'rsatuvchi maskanlardagi keksa yoshdagi insonlarga ko'rsatiladigan xizmatlarni moslashtirishdan tashqari, sanatoriylarning soni kamligi ham bu aslida mavjud edi. Shu yuqorida aytilgan raqam 3.500.000 ga yaqin keksa yoshdagi insonlar bor, lekin 200 ga yaqin nuroniylar dam olish maskani bor. Bu raqamlar bir-birini rad etganligi uchun shu savolni so'ragandim. Demak, mana yaqin kelajakda bu maskanlarning sonini oshirish, har holda Ijtimoiy himoya milliy agentligida bu ma'lumotlar bordir. Endi bizda yo'q-da bu ma'lumot. Aslida bu ham yechimda. Albatta, mana qarang, 200 ta o'sha nuroniy maskanlari bor deyildi, lekin bu sanatoriy emas. Sanatoriylar respublika hududida to'g'risi aniq sonini bilmayman. Bu yo'nalishda ishlamaganim uchun. Lekin ko'p ham emas-da. Da, ko'p emas. 11 atrofida. Da, xuddi shunday. Endi 1 yilda bir marotaba hududlararo transportda biletlarini olish masalasini ham ko'tarishdi. Bu o'zi yo'lga qo'yilganda transport vazirligi bilan aloqalar o'rnatilgan va transport vazirligiga o'sha bilet sotadigan kassalariga borilganida, murojaat qilinganida bizning tizim bilan integratsiya ta'minlangan va ular o'sha fuqaroni pasport ma'lumotlarini kiritgan holda o'sha biletni imtiyozli ravishda olib berilishini ta'minlashi mumkin. Demak, keyingi so'z navbati do'stlar. Navoiy viloyatidan kengash raisi kelganlar, Tashrif Baxtiyor To'rayevich. Marhamat Baxtiyor aka. Navoiy viloyatida holat qanday? Assalomu alaykum, hurmatli ekspert speakerlar, hurmatli tadbir ishtirokchilari, hurmatli
hamkasblar, avvalambor bugungi eng dolzarb masala ko'tarilganidan juda ham xursandman. Biz ham Navoiy viloyatida o'rganishlar o'tkazdik. Biz o'rganishlarda to'g'ri hududga chiqdik. Joyiga chiqqanda o'sha holatda o'rganganimizda joyiga chiqib, o'sha keksalar bilan suhbatlashib, haqiqatan ularga o'zi qanday sharoitlar yaratilgan. O'sha hududda sig'imi, o'sha bizda keksalarimizni hayot sifati, ijtimoiy faolligi, bundan tashqari o'sha yerda kutubxona tashkil qilinganligi yoki bo'lmasa boshqa sport anjomlari bilan shug'ullanishlarini biz alohida hududlarga chiqib o'rgandik. To'g'ri, statistik ma'lumotlarga qaraganda alohida e'tirof etilishi mumkin, lekin joyiga chiqqanimizda kamchiliklar ham tashlanib qoldi ko'zga. Hududdagi muammoni joyida bartaraf qilinayotgani ham bo'ldi. Hozir bartaraf qilinayotgani ham bor. Endi keyingi oylarga mablag' talab qilinayotgan masalalar ham bo'ldi. Ularni ham kelishib oldik. Ya'ni doimiy biz Navoiy viloyatida partiya guruhimiz bilan deputatlar, faollar bilan kelishib oldikki, buni mahalliy kengashlarga, sessiyalarga ko'tarib chiqib, deputatlarimizni deputat so'rovlari yuborib, eng og'ir achinarli holatlar bo'lsa, kerak bo'lsa, jamoatchilikka ochiq e'lon qilishni ham rejalashtirib oldik. Sizga ham rahmat. Qisqa, kerakli ma'lumotlar bo'ldi. Tashakkur. Keyingi spikerimiz do'stlar, Jizzaxdan kelganlar, Jizzax viloyat kengashi raisi Xolmatov Nuriddin Ibodullayevich. Assalomu alaykum, hurmatli ekspertlar, hurmatli press klub ishtirokchilari. Albatta juda dolzarb masala ko'tarib chiqilgan partiyamiz tomonidan. Biz ham viloyatimizda mana shu partiya faollari hamda deputatlik korpusimiz bilan birgalikda aynan keksalarga yaratilgan sharoitlarni chiqib o'rgandik. O'rganishlarimiz davomida viloyatimizda keksalarimiz uchun yaratilgan sharoitlar haqiqatan ham salmoqli. Juda chiroyli sharoitlar yaratib berilgan. Birgina mana Jizzax shahrida yaratilgan tashkil etilgan 2024-yilda foydalanishga topshirilgan nuroniylar maskanini borib ko'zdan kechirganimizda nuroniylarimiz uchun hamma sharoitlar yaratib berilgan. Lekin shu bilan birgalikda joylarda, hududlarda ayrim kamchiliklar ham ko'zga tashlandi. Misol uchun Zarbdor tumanini oladigan bo'lsak, bitta nuroniylar maskani 10 ta mahallaga xizmat qilyapti. Bu yerda tuman bo'yicha 7900 dan ziyod nuroniylarimiz istiqomat qiladi. Shu raqamni o'zi ham ko'rsatib turibdiki, demak u yerda yana qo'shimcha nuroniylar maskaniga talab bor. Yoki bo'lmasa mana Forish tumanimiz yoki G'allarol tumanlarida oladigan bo'lsak, tuman juda hududiy kattaligi, tarqoqligini e'tiborga oladigan bo'lsak, ayrim nuroniylar maskanlariga mahallalardan kelib ketish nuroniylarimiz uchun 30-40 kilometr masofani tashkil etyapti. Bu degani nuroniylarga ozgina noqulayliklar keltirib chiqaradi degani. Shularni hisobga olib, mana shu nuroniylar maskanlarini ham hududlarga qaragan holda tashkil qilsak, menimcha ularga anchagina foydali bo'lardi. Endi mana shu o'rganishlarimiz natijasida bir nechta xulosalarni o'zimiz uchun yozib oldik. Mana birgina misol, respublikamiz miqyosida bugungi kunda nuroniylar faoliyatini muvofiqlashtiradigan asosiy tizilma bu nuroniylar jamg'armasi. Mana Sharof Rashidov tumanida, Jizzax viloyatining Sharof Rashidov tumanida bugun 25 mingdan ziyod nuroniylar istiqomat qiladi. 48 ta mahallada. Yangobod tumanimizda 8 ta mahallamiz bor. U yerda 3,5 mingga yaqin nuroniylar istiqomat qiladi. Lekin ikkita tumanimizda ham nuroniylar jamg'armasida ikkitadan shtat faoliyat olib boryapti. Bu degani menimcha o'sha tumanlardagi jamg'armalarda shtatlar masalasini ham qayta bir ko'rib chiqishimiz kerak degan xulosani berishi mumkin. Yoki bo'lmasa, albatta nuroniylar maskanlarini tashkil etishimiz kerak. Bu qilinyapti. Lekin uni tashkil etish bilan birgalikda uni saqlash masalalarini ham alohida e'tibor qaratishimiz kerak. Joylarda o'rganishlarimizda bitta xulosaga keldik. Bugun tashkil etilayotgan nuroniylar maskanlarini saqlash masalasida, ularning kommunal to'lovlar masalasida aniq mexanizmlar menimcha yo'lga qo'yilmagan. Ayrim joylarda mana shunda anchagina muammolar ko'zga tashlanyapti. Shuning uchun mana shu sohani mutasaddilardan keyingichalik mana shu sohaga alohida e'tibor qaratishni ham so'rab qolardik. Albatta nuroniy kim?
nuroniy degan savol so'zga e'tibor beradigan bo'lsak, kimningdir otasi, kimningdir onasi, kimningdir bobosi yoki buvjoni bevosita. Demak, farzand sifatida har birimizda yelkamizda mas'uliyat borki, ularga bir qulay sharoit yaratib berishimiz kerak. Partiyamiz uchun ham bu masala juda ham muhim, chunki bizda partiyaning elektorati, mana yuqorida ekspertlarimiz ham aytdi, partiya vakillari mana Sharbat Zulfiqorovna ham aytdi. Asosan nuroniylar, pensionerlar. Shuning uchun biz ular uchun doimiy sharoit yaratishga harakat qilamiz. Bir narsa muhim. Bugun keksalarimiz xonadondan chiqqanda, uydan chiqqanda boradigan joyi, hordiq chiqaradigan, sport bilan shug'ullanadigan, sog'ligini tiklaydigan, kunini bir mazmunli tashkil etadigan maskan bo'lishi kerak. Biz albatta partiyamiz faollar bilan mana shu narsaga doimiy harakat qilamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Bizni munozara maydonimizning eng qiziq pallasiga keldik, savol-javob qismi. Baribir yuqoridagi ekspertlarimizni, mutaxassislarni bu boradagi mulohazalarni, fikrini eshitganingizda sizda ham baribir savol paydo bo'lgan bo'lsa kerak. Biror bir ma'lumotni aytayotganda, mana bu qismichi, bu holatga oydinlik kiritilmadi-ku degan savol baribir bo'ladi. Marhamat. Mana muammolarni ko'tarishdi sanatoriya masalasida. Hozir ijtimoiy himoya milliy agentligining vakili ham unga yaxshi javob bera olmadi. Chunki qonun bo'yicha har bitta pensioner 3 yilda bir marta tekinga unaqa sanatoriyada dam olish kerak. Qonun bo'yicha 3 yilda bir marta. Agarda bu ikkinchi guruhga invalidi bo'lsa, nogiron bo'lsa, 2 yilda bir marta. Birinchi guruhga har yili bir marta beriladi. Aslida shunaqa bo'lish kerak. Lekin bunaqa bo'lmayapti. Ijtimoiy himoya milliy agentligini tarkibida 11 ta sanatoriy bor. Ulardagi ko'ykalar yetishmaydi hammani unaqa qilishga, dam olishiga. Buni shu muammo, bu katta muammo. Buni yechish kerak. Endi agarda hozir 2 yil yoki 2 yilga o'tib ketyapti deyilyapti-ku bular, unaqa emas. 6 yil, 7 yilga o'tib ketyapti. 6 yil, 7 yilda bir marta bu do'ki berilyapti. Chunki sanatoriylar kam. 3,5 milliondan oshiq nuroniylar bor. Agarda o'shalarga har yil ariza beradigan bo'lsa, hammasi ariza beradigan bo'lsa, 35 yilda bir marta kelar ekan ochirish. O'shaning uchun bu katta muammo. Bu muammoni yechishi ham bizga taklif bo'lgan. Hozir ham o'sha taklifni qaytaraman. Agarda iloji bo'lsa shu bugungi o'sha yig'ilishimizning qaroriga yozib qo'yish kerak. Yechimi bitta. Masalan, Profsoyuz kasaba uyushma federatsiyasini unaqasida tarkibida sanatoriylar jam ko'p. Lekin qimmat ular. Qimmat ular. Endi masalan, mana HDPning a'zosimiz biz HDP eng eski partiyalardan yoki nuroniy partiya desa ham bo'ladi. Eng birinchi partiyalardan bittasi. Xuddi shunga o'xshagan, mana HDPning a'zosimiz ham biz pensioner bo'lsak ham hali HDPdan chiqib ketganimiz yo'q. Hali ham a'zosimiz. Lekin har bitta pensioner Profsoyuz a'zosi bo'lgan, o'sha kasaba a'zosi bo'lgan. Pensiyaga chiqib ketdimi, u chiqarib yuboriladi. U borib o'sha kasaba uyushmasidan o'sha 50% ga yoki 40% ga putovkani ola olmaydi. Chunki u ishlamaydi. Ishlaydiganlar oladi to'g'ri pensionerlar, lekin ishlaydigan odam ola olmaydi. Hozir endi yangi qarorlar chiqdi. Masalan, o'g'li yo'q, qizi, farzandlari ota-onasiga olib berishi mumkin Profsoyuz orqali. Lekin u ham yechim emas. Unaqalik ko'p, unda o'ziga ola olmaydi u farzand. Agarda ota-onasiga olib beradigan bo'lsa. O'shaning uchun bitta, buni yechimi bitta. Shu nuroniylarni Profsoyuz o'sha kasaba uyushmasi a'zoligidan chiqarish kerak emas. Yoki bo'lmasa har bitta sohaning o'zining kasaba uyushmasi bor. Lekin nuroniylarniki yo'q. Nuroniyning sohasiga ham bo'lmasa bitta ochib qo'yish kerak. Ana undan keyin nuroniylar o'tdan putyovkani olib, yo'llanmani olib, o'sha nuroniylarga berardi. Unaqa narsa yo'q. Bu birinchi masala yechimi. Ikkinchi masala mana unaqalarda mahallani mana unaqasi gapirishdi. Mahallalarda oldinlari hozir mana mahallada 2 xil mahalla raislari bor. Birinchisi hali shaxsiy uylarda turadigan unaqalar. Mana mahallaning raislari ham o'tiribdi. Ularga ishlash osonroq. Chunki hamma mahalla o'zi qaysi mahallada yashayotganini biladi. Mahallaning raisini taniydi. Bir oz mahallaning raisi men bitta ko'chani tozalab qo'yish kerak desa, hammasi hasharga chiqib tozalaydi. Lekin bu men ko'p qavatli uylarda bunaqa narsa yo'q sharoit. Bunaqa yo'q sharoit. Hattoki mahallaning raisini tanishmaydi o'sha yerda yashaydigan odam yoki qaysi mahallada yashayotganini bilmaydi. O'shaning uchun ham qiyin ishlash o'tdi. Oldinlari esingizda bo'lsa, har bitta dom yoki 2-3 ta dom o'sha unaqa ko'p qavatli binoni o'zini haligi guzarini qurishgan edi. O'zining to'yxonalari bo'lardi. Kechqurundan keyin haligi nima edi?
o'sha yerda gapirishib o'tirishardi, choyxona qilib. To'y bo'lsa to'yni qilishardi o'sha yerda. Yoki bo'lmasam hali parkovka qilib mashinalarni qo'yib qo'yadigan joy qilib qo'yishardi. Bu narsalar mana shu bizib borildi. Har ikkita dom yo bitta domga o'zini o'shaqa to'yxonasi bor edi. O'shanda o'sha domda kimlar turganini bilardi, kim kelib ketyapti bilardi. Hozir qarshidagi qo'shnini ham tanimaydi odamlar. O'shaning uchun bu masalan o'sha bitta kvartalga bitta guzar qurish yoki buni bilan bu masalani yechib bo'lmaydi. O'sha 2-3 ta domga bittadan o'shanaqa guzar qurib qo'yish kerak. Ana o'shanda hamma odamlar bir-birini taniydi, bir-biridan nima deydi, kim kelyapti, kim ketyapti hammasini biladi. Undan keyin hasharga yetsa hammasi ham hasharga chiqadi. O'sha yerda o'sha nuroniylar o'tirib chiqaradi hammasini hasharga. Balki mahalla yettiligiga kiritish kerakdir. Endi shular balkim chunki hali bular aytganda to'g'ri aytyapti. Mahalla haqiqatan mini hokimiyat bo'lib qoldi, kichkina hokimiyat bo'lib qoldi. Hamma narsa bor, sharoit bor. Lekin mana bunaqa narsalar yo'q. Shu narsani qilish kerak menimchalik. Hurmatli partiyadoshlar, bugungi tadbirimiz ishtirokchilari, men Karimova Hafizaxon Quldashevna, shu partiya faoliman. Mana aytib o'tildi, 20 mingdan ortiq yolg'iz keksalarimiz bor ekan. Ularni hozirgi kunda mana raqamlar berilyapti, to'g'ri, lekin viloyatlardagi holat qanday? Viloyatda ham hozirgi aytilgan jamoatchilik asosida xabar olish ishlari yo'lga qo'yilganmi? Masalan, mana shu yolg'iz keksalarimiz, to'g'risini aytish kerak, hozirgi kunda faqat bayramlarda eslanadigan insonlar qatoriga kirib qolgan. Chunki yolg'iz keksalarimizni sog'lom turmush tarzi bor, har kunlik parvarishi bor. Yolg'iz keksalarimizga doimiy yordam ko'rsatish bo'yicha qandaydir mexanizmlar ko'zda tutilganmi? O'zgalar parvarishga muhtoj bo'lganlar deyiladi. Bular ikki toifada bo'ladi. Yolg'iz yashaydiganlar, yolg'izlar hisoblanadi. Yolg'iz yashaydiganlar bular qarindosh urug'i nimalari bor-u, bugungi kunda ular boshqa joyda. Bu bir o'zi yashaydi. Ikkinchi haligi yolg'izlar bular hech kimi yo'q. Bo'lmagan. Turmush qurmagan, bo'lmagan, farzand ko'rmagan, yolg'iz yash. Ana bulardan xabar olish aynan mana hozirgina aytib o'tilgandek, har yili sanatoriyalarga borishligi shart qilib qo'yilgan. Bu amalga oshirilyapti. Buni ijtimoiy himoya milliy agentligi ro'yxatida va shu asosda ishlar olib boriladi. Endi hozir siz viloyatlarda degan nimangizda biz nuroniylar jamg'armasi tizimli ravishda bulardan alohida ro'yxatlari bor, alohida xabardorlik bo'lib turibdi. Faqatgina bitta nimasi bor, ayrim hollarda yolg'iz borda, borsangiz, men yolg'izman. Xo'p, siz yolg'iz bo'lsangiz, siz reyestrdamisiz? Avvalo reyestrga kirgan bo'lish kerak. Uni maqomi bo'lish kerak. Yolg'iz yashaydigan yoki yolg'iz degan nimadan o'tishi qoidalari bor. Biz lekin tavsiya beramizki, mana shunaqangi qiling, o'shanda sizga sanatoriya yoki boshqa imtiyozlar imkoniyati bo'ladi degan maslahatni beramiz va o'sha joydagi xizmat nimasi bilan, agentligi bilan bu narsalarni davom etkizdiramiz. Men bir so'z bilan aytmoqchimanki, to'g'ri, ayrim hollarda bo'lishi mumkindir qaysidir chetda, lekin bular ro'yxati bor, ro'yxat asosida o'sha agentlik tomonidan maxsus har bir mahallada nimalari bor, xodimlari bor va nuroniylar, o'sha nuroniy yoshdagilar, biz asosan ko'proq mana shu nuroniylar bilan olib borayotgan ishlarimiz bor. Savol juda ham o'rinli, bularga e'tiborni yanada ham yaxshi qilishimiz kerak, chunki ular yolg'iz. Bir haftada necha marta borish belgilangan har bitta yolg'iz uchun. Bordimi, yo'qmi degan narsani biz xodimimizni KPI'ga qo'yib qo'yganmiz. Agar 80% dan oshmasa, u xodimning KPI tushib ketib qoladi. Shu sababli ham o'shani oldiga borib Face ID qilinishini ta'minlanishini xodimning KPI'ga bog'lab turib, biz yechimini qilganmiz. Shu har bitta tumanda o'zimizning xodimimiz 208 ta tumanda o'sha uyga borildimi, yo'qmi nazoratda oladi. Nazoratga olinadi. Siz aytmoqchi bo'lganingiz, ularni o'sha doimiy kimdir kuzatib boradimi deb. Ha, doimiy kuzatib borib belgilangan tartibda o'sha bir haftada necha marta borish kerak bo'lsa, o'sha borilishini ta'minlaydi. Agar borilmaydigan bo'lsa, tizimda ko'rinmaydigan bo'lsa, trevoga uriladi har oy.
Assalomu alaykum. Men Chilonzor tuman Nuroniy jamg'armasining raisiman, Karimov Tohir Qodirovich. Men istardimki, bugungi qilinayotgan takliflar mana hozirgi munozara maydoni bo'lgandan keyin bu yerda faqat taklif qilamiz. Hozir javobini aytish balkim qiyin bo'lib qolar. Oliy Majlis shu a'zolariga bir meni juda ham qattiq iltimosim bor. Bu faqat meni emas, Chilonzor tumanidagi nuroniylarning iltimosi. Seriallarda ko'ryapman. Bilasizmi nima deb chiqishyapti? Kelin kuyov o'zi bilan maslahatlashib, otasini yo onasini qariyalar uyiga olib borish kerak degan mazmunni juda ko'p gapiryapti. U qariyalar uyi borligini viloyat chekkasidagi odamlar qatdan biladi? Nima uchun biz shuni pul topish maqsadida, tijorat qilish maqsadida bolalarimizni, farzandlarimizga qanaqangidir bir mana shu televideniya orqali noxush narsalarni o'rgatishga yo'l qo'yib berishimiz kerak. Bu nuroniylarni men o'ylardimki vazifamiz. Shu narsalarni to'xtatishimiz kerak. Prezidentimiz men 2-3 marta eshitdim. Mahallada dudu gap degan kinoni ko'proq yaratinglar dedilar. Afsus, yangi mahallada dudu gapni kim ko'rdi? O'shanda ham xuddi shunaqa janjal. Hozirgi oxiriga ishlab chiqarilgan kinoda ham mahallada dudu gap bo'lmabdi. Men tanqid qilmoqchi emasman, meni kechirsin. Lekin uni qo'ygan odamlar o'sha komediya bo'ladimi? Ayniqsa hozirgi farovon hayotimizda bizga komediya ko'proq yarashmaydimi? Maqtov yarashmaydimi? Masalan, o'sha ulug' o'tgan insonlarning oilasini ko'rsatsa yarashmaydimi? Shuning uchun sizlardan iltimos qilaman, shu masalani bir ko'ringlar. Yaqinda biror ham bo'lmadi, Madaniyat vazirining shaxsan o'zlari Oliy Majlis Qonunchilik palatasida nima berdi, axborot berdi. Aynan faoliyat bilan bog'liq va aynan shu masala bo'yicha juda to'g'ri, juda og'ir masala ko'tardingiz. Aynan shu masala bo'yicha bizning Qizgul opa deputatimiz shu masalani shaxsan Madaniyat vaziriga masala qo'ydilar. Nima uchun biz ajrimlarni ko'rsatyapmiz? Undan ko'ra ibratli oilalarni ko'rsataylik serial qilib. Undan o'rnak olishsin. Nima uchun shu masalani qo'yganlarda hatto Madaniyat vaziri ham ayni bu bo'yicha huquqiy mexanizm yo'qligi, qo'lida richag yo'qligini alohida aytdi va biz aytdik, biz hamkorlikka tayyormiz. Sizlar uni bilasizlar, qanday qilib qilishni, sohani siyosatini Madaniyat vazirligi olib boradi. Siz bizga loyihani taqdim qiling, biz yana mukammallashtirib shu narsani oldini olaylik, tavsiyalar beraylik degan masalani qo'y. Haqiqatan ham bu yerda masala bor, og'riq masala va biz bu masalani haqiqatan ham qarab o'tirganimiz yo'q. Shaxsan biz Xalq demokratik partiyasining fraksiyasini aynan savol nuqtai nazaridan bu masalani Madaniyat vaziriga qo'ydik va bundan keyin ham ular bilan hamkorlikda shu masalalarni tartibga solish bo'yicha kelishib olganmiz. Biz o'ylaymizki, bu masalalarda hamkorlikda avvalo u ham Madaniyat vaziri ham aytayaptiki, bizda ham huquqiy nima yo'q, richag yo'q. Chunki xususiy telekanallar hammasi tadbirkor. Biz ularga agar eshikni taqillatib borsak, men tadbirkorman degan masalani qo'yyapti. Shuning uchun kelinglar bitta huquqiy yechimni qilaylik deyapti. Shuning uchun ham biz bunga tayyormiz va huquqiy yechim orqali bunga amalga oshirsak maqsadga muvofiq bo'ladigan masalani qo'yganmiz. Va buni albatta buni yozib oldim, bu masalani bundan keyin ham kun tartibidan qo'ymaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli partiyadoshlar, seminar qatnashchilari. Gruppamizda 12 kishi bordi, hammasi pensioner. Biza o'tgan yili mana Xorazmga bordik, keyin Namangonga bordik, keyin Qashqadaryoga bordik, Shahrisabz, Merakiga. Turizm firmalari juda qimmatli qilyapti bizga. Lgota pensionerlarga yo'q. Oddiy odam anaqa yoshlarga ham bir xil narx, katta pensionerlarga ham narx. Shu bo'yicha ham bir 20% bo'lsa ham shu firmalar bizga ozgina yordam berib yuborsin, lgotni 20% skidka bo'lsa, ular pagoda bermaydi ular uchun. Hozirgi kunda 11 ta ko'rsavet putovka juda ko'p. Agar naqdga olsangiz, lekin poliklinika ijtimoiy himoyaga kam putovka ajratilyapti. Tumanlarga juda kam ajratilyapti. Shuni o'sha Oliy Majlisda deputatlar bor, o'shalarga topshiriq berilsa-da, shu kvotani oshirish kerak. Shu men taklifim, rahmat. Taklifma chiqib olmayki, masalalar juda ham yaxshi mana hozir gapirildi, Jizzadan ham O'tkir aka ham zo'r gapirdilar. Nuroniylar unaqa hali 1 kilometr, 2 kilometr borish juda ham qiyin. Mahalla da sharoit yaratilyapti, lekin mahallaga hamma yetib bora olmayapti. Mahalla idorada ishlayotgan 7 talikni o'zini vazifalari bor. Hisobotlar ko'p. Endi to'g'ri gapirish kerak, hisobotlar ko'p. Ular hamma yoqqa ulgurishmaydi, shuning uchun hamma yoq tormoz bo'lib yotibdi. Nega bu masalalar ko'tarilyapti? Davlatimizga shu yerda o'tirganlar hammaga rahmat.
Nega o'ylanilyapti? O'ylanilgandan keyin surilishli bo'ladi. Lekin takliflarni qabul qilish yo'lini o'ylash kerak, shunga javob berish ham. Javobi eng zo'ri matbuotda. Men bir narsaga e'tiboringlarni qaratmoqchiman. Mahalla tarbiya o'chog'i oldindan mahalla tarbiya o'chog'i bo'lib kelgan. Bilasizlarmi? Oldin mahallada choyxonalar bo'lardi-da, odamlar o'tirib o'sha yerda ko'zini to'qnashtirgandan keyin o'sha yerda ko'p narsalar oydinlashardi. Odamlarning yashash turmushi ham boshqacha bo'lardi, umri ham uzayardi. Hozir u yerda unaqa nima yo'q, lekin bizani mahallada shunaqa joylar bor. Hali ham nuroniylar chiqishib, shunaqa chiroyli joylar qilib qo'yilgan, maza qilib dam olib fikrlarni ayta olishadi bemalol. Men bir narsaga to'xtalib o'tmoqchi edim. Hozir hamma joyda raqamlashtirish bo'lib ketdi-yu. Yoshi ulug'larimiz ko'p telefonlarni yo'q nimalarni bilasha olmaydi. O'shaning uchun bularga ham qanaqadir bir nuroniylarni eslagan holda bir dasturlar qilinyaptimikin, qilinmayaptimikin? Taklif bu. O'shalarni ham bir o'ylashimiz kerak deb menimcha. Shu fikrga qo'shimcha ustoz, bugungi munozara maydonimizdan chiqargan xulosangiz va munozarangiz bir daqiqadan hamma o'z fikrini aytib ketsa. Sanatoriya bilan bog'liq masala haqiqatan ham juda to'g'ri. Hatto biz o'rgandik, pastda 5 yil, 7 yilgacha odamlar kutib o'tiribdi. Qachon navbatim keladi, qachon navbatim keladi. Shuning uchun biz ijtimoiy himoya agentligi bilan yaqindan hamkorlikda olib boradigan partiya hisoblanamiz va bu masalani men yozib oldim va harakat qilamizki, bu masala bo'yicha qanaqa yangi yechimlar, hozir bu kishi boshida aytib o'tdilar, yo'q, faqat davlat sanatoriyasi bilan emas, tadbirkorlar bilan hamkorlikda yangi sanatoriyalar tashkil qilib, unga yuborish masalasi. Shuning uchun ham bu masala bo'yicha istiqbolli qachon bo'ladi bu? Nuroniylarimiz qachondan boshlab mana shuni haqiqatdagi norma asosida 3 yilda bir marta dam oladigan tizim qachon paydo bo'ladi? Buni qachon amalga oshiramiz? degan masalani fraksiya darajasida olib chiqish masalamiz bor va buni masalani tegishli davlat hokimiyati organlariga qo'yish masalamizni men reja qilib oldim. Mana biz bugungi kunda mamlakatimizdagi 142 ta vazirlik, idora, tashkilotlarda tashkil etilgan faxriylar kengashi bor. Shulardan faoliyat yuritayotganlari endi 40 ta 50 tasi faoliyat yuritmaydi yoki hali nima. Mana Xalq demokratik partiyasida faxriylar kengashi faoliyati bor. Mana bu prezidentimizning qarorlari bilan 92 sonli qarorda belgilab qo'yilganki, vazirlik, idora, tashkilotlar tashkiliy huquqiy shaklidan qat'iy nazar faxriylar kengashi faoliyatini nuroniy jamg'armasi muvofiqlashtirib turadi degan. Ya'ni biz birgalikda, hamkorlikda ishlashimiz kerak. Mana bu ko'tarilgan muammolar, ayniqsa albatta partiya, fraksiya, hukumat tomonidan faxriylar kengashi bevosita mana nuroniy jamg'armasi bilan birgalikda haligi aytganimizdek masalalarni hal qilishda yoki bo'lmasam o'sha nuroniylarimizga bo'layotgan e'tiborni yanada kuchaytirishda hamkorlikni birgalikda olib borsak, menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi. Shaharimizni biza harakat qilamiz va hukumatimizdan iltimos mana shuni rivojlantirishga 15 daqiqali shahar degan g'oyani keltirishimiz kerak. Chunki bu bizani pensionerlarimiz uchun katta yutuq bo'lar edi. Har bir maishiy xizmat, hordiq chiqazish korxonalar bo'yicha maktab, bog'cha, poliklinika hammasiga va albatta ko'kalamzor hududlariga 15 daqiqali masofali shahar yaratishimiz kerak. Men o'ylayman bu nihoyatda dolzarb masala. Rahmat. Albatta bu nima munozara maydoni juda qiziqarli o'tdi. Juda ko'p narsani bildik. Endi biz respublika tashkiloti nazariy jihatdan faqat hujjat bilan ishlaymiz, amaliy jihatdan komandirovkalarda yurib, muammolarni o'rganamiz. Lekin hozir mana biz nuroniylar sohasida ancha qiladigan ishlarimiz juda ko'pligini sezib bildirib qo'ydik. Endi maydonda hamma narsa ochiqlandi. Albatta, shu uchun mana hozir bitta narsani aytmoqchiman. Mahalla 7ligi bor mahallada. Ularda 20% KPI balini mahalla raislarimiz beradi-da. Bu o'sha qilgan muammolarni bartaraf etib o'zini nimalari bor, mezonlari bor. Biz endi shunga qaratmoqchimizki, o'sha bitta hozir fikr tug'ildi, hozir rahbariyatga ham nima beramiz, taklif beramiz. O'sha 20% KPI berishda aynan o'sha faxriylarni, mana nuroniylarimizni muammolarini hal qilinish darajasini ham qo'shamiz.
chunki baribir KPIda baribir mana o'zlari yaxshi biladi, ijtimoiy himoyadan kelgan hamkasbimiz KPI balini oyligiga ta'sir qiladi-da. Oyligiga ertaga o'sha KPI balini hisoblaganda nuroniylar qismida agar mahalla raislarimiz kam ball bersa, demak keyingi oyda o'sha nuroniylarning muammolariga e'tibor berishni yana ko'paytiradi. To'g'ri, savol javoblar bo'ldi, yaxshi takliflar bo'ldi, yaxshi savollar bo'ldi, ularga yechimlar ham berishdi. Yechimlar bo'ldi. Vaqti kelib ular haqida ham Xudo xohlasa mana munozara maydonimizda yig'ilamiz, ular haqida gaplashamiz. Endi bu aytilgan gaplar qog'ozda qolib ketmasdan amalga ham ko'chish kerak va Xalq demokratik partiyasi buni o'z zimmasiga oladi, azizlar, va kerakli tashkilotlarga, shu sohaga mas'ul bo'lgan vakillarga yetkaziladi. Barchaga aziz vaqtini ayamasdan tashrif buyurgani uchun, faol ishtirok etgani uchun tashakkurlarimizni aytamiz. Ustozlarimizga, ekspertlarimizga alohida rahmat. Vaqtingizni ayamay kelganingiz uchun, ma'lumotlar uchun.